degan zotlar hotam bo'libdimi? Hamdunalar yahud odam bo'libdimi? Oyingda parvona shomat guylar, oyingda parvona shomat guylar, dard cheksang dardinga malham bo'libdimi? Dard cheksang dardinga malham bo'libdimi? Jon emas molinga oshna bo'lganlar, qonlar yutganingda hamdam bo'libdimi? Hayot sinoviga mardlar dosh bergay, hayot sinoviga mardlar dosh bergay, nomardda sabotu chidam bo'libdimi? Nomardda sabotu chidam bo'libdimi? Niyat qarazli turfan kimsalar, insonga bir do'stlik o'kdam bo'libdimi? Sirdosh u jondosh bir do'sting yo'q esa, yozmagan qalam o'ylagil oxinjon qalam bo'libdi. Nokas degan zotlar xotam bo'libdimi? Nokas degan zotlar xotam bo'libdimi? Hamdunalar yo'q odam bo'libdimi? Hamdunalar yahud odam bo'libdimi?